Lekin uxlab qolishingizni aytdingmi? Shunaqa mani ham keluvdim man o'sha. Ha, mayli, keyingi savolga qattiqroq to'lanamiz. Qani? Shopirgan, shopirgan. Qolganini o'qigim keladi. Savol. Alifbo bayramini hammang bilasan buni. Alifboda birinchi harf nima? Ha, tupik lekin, tupik. Buna qiyin savollar beryapti boshlovchi. Nima bilishi mumkin? To'rt emasmi, to'rt? Ot harf deyapti, son demayapti. Uylangan, uylangan, uylangan. Qe, emasmi dada? Qe son-ku. Son, ha? Ha. Mana qaranglar, taktika bu. Aha. Buni qaranglar, uxlab qolibdi bu. Ha? Sadulla to'nkaga boramiz, xato javob bersa ham bu aybdor. Javobimiz tayyor, Sadulla javob beradi. Sadullo. Sadullo. Ah. Va nihoyat to'g'ri. Qaysi? Ha? Qaysi? Shopirkon oling. Ha!